Nexia 2 akalar, odamlar gavjum. 2016 Lux konditsioner E15 ekan. Metani bor, Dons motor, balon holatlari yaxshi turibdi, shumkalari yo'q. Пробег ini 80 ming dedilar, elektro paket akalar. Чехол polikli olim qilingan. Barlari bor. Kaliti bo'lganda yoqib ko'rsatardim, bor ekan kaliti akalar. 80 ming ko'rindi. Video registratorlari ham bor. Yaxshi holatda, bonus bapachasi bilan vertolyotchasini qo'shib berib yuboraman dedilar. Metanlari bor. Xullas, ko'rib ko'rsatib olasizlar. Краска si bitta kapotda bor ekan, oldi kapotda, qolgan joylarni toza dedilar. Generalni beriladi. Balon holatlari yaxshi. Ravon taksi balondan ekan. Xullas, orqalar тонировка bo'lgan. Eng arzoni. Xullas, telefon qilasizlar, egalar nomerlarini qoldiraman. Narxi 55 million, 2015, bitta kapotda краска bor, 80 ming yurgan, metanlari ham bor. Dons Lux konditsioner, jigarlar. Telefon nomeri ayting, qani, tog'a? 91 560. 91 560 06 46. Telefon qilaverasizlar, generalni beriladi agar. Nexia 2, kapotda краска si bor ekan, qolgan joylarni toza dedilar. Rahmat, joninglar sog' bo'lsin. Qarshi moshina bozori, 4 yanvar 2026 yilning birinchi bozori, jigarlar.